dard deb bilmagan otam, qaddi sira sinmagan otam. Dardni dard deb bilmagan otam, qaddi sira sinmagan otam. Farzandlari iqboli uchun mehnat qilib tinmagan otam. Farzandlari iqboli uchun mehnat qilib tinmagan otam. Otajonim, mehribonim, qadrdonim. Otajon, otajonim, mehribonim, qadrdonim. Otajon. Bolam chaqam qizlarim degan, ortda qolar izlarim degan. Bolam chaqam qizlarim degan, ortda qolar izlarim degan. Umrim tilab duolar qilgan, mehnat qilib tinmagan otam. Umrim tilab duolar qilgan. Şaşırma var ne boş ol işe
kelgan bo'lsa niyatlariga yetsin, nasib bo'lsa mana shu qiz o'g'illarni baxtli ko'rsin. Yaxshi kunda, to'ylarda, yaxshi kunlarda birga bo'ladi. Bugun bitta yana bir Sadim jo'ramizga bo'lgan bir sovg'amiz, har jo'ramiz o'g'ilchali bo'ldi. Qabul yuzaga kirsa o'sha yigitlar yaxshi yigitlar bo'lsa o'zimizga o'xshagan. Sog' bo'lsin, katta yigitlar bo'lsin. Rahmat. Yangi dadang bir ovoz gapiryapti. Rahmat. Asqar, bera, sizlarga kerak. Keyin bilan qo'sha qadi. Bosh buyursin Asqar. Nimaga niyat qilgan bo'lsang, niyatlarga hammasi amalga oshsin. Yana bir bor tabrik beramiz. Siz navbatda shamol beramizga beramiz. Jo'raga shu işte do'stim aytgan gapga qo'shilaman-da. Assalomu alaykum. Rahmat shunlarni tashkil qilganlarga. Unutmanglar bir-birovni eslashni. Jiyan yuzlarga kirib, ko'rlar bilan yuzlashib, bola chaqani boshiga sog' salomat omon bo'lganlar. Hammalaringga katta rahmat. Shu do'yida ko'chlar bilan aqllar sog' bo'lmaydi. Rahmat, Sizlarga ham kattakon rahmat aytamiz. Ilohim mana shunday do'stingiz doim sizlarni yo'llaringizda, sizlar do'stlaringizni yo'llaringizda ilohim bir-birlaringizdan faxrlanib, yaxshi va yomon kunlarda yonida tirgak bo'lishlik sizlarga ham uzoqliklar nasib bo'lsin. Qayerda bo'lsangiz salomat bo'ling. Qanday bo'lsangiz ham bo'ling. Ilohim hijronlar, armonlar, xayrliklardan asrab yursa bo'ldi sizni Xudoyim. Bixos og'rimasin tanu joningiz. Yaxshilar qolmasin izlaringizdan. Yaxshilar surati izlasin Xudo. Mehr tomib turgan ko'zlaringizdan. Osuda tog'larga shukrona aytib. Quyosh nuri yoysin yo'llaringizga. Yaratgan hisob kuch ato etsin. Duolar to'kilgan kunlaringizga. Mana shunday shukrona kunlar. Tavallud ayyomlaringiz muborak bo'lsin deymizda hozir oxirgi so'z navbatini albatta shu yerda sizni turmush o'rtog'ingiz Hammaga rahmat kelganingiz uchun. Ha, jo'ram bilan baxtli. Sizlarga Baxtli bo'ladi.